Niva Urban 4x4 bo'ladi avtomobilimiz, do'stlar. 2015 yilda ishlab chiqarilgan, поколение metan gazlari bor, 134 ming пробег. Краска si bir qator zanglar ishlangan. Do'stlar, yumshoq pollar qo'yilgan 4 tana. Bunda o'zini запаска pollari, motor taraflari, injektor. Motorning ishi yo'qmi? Yo'q. Motorlarning ishi полный, hamma yeri shuncha bo'lgan ekan. Подогрев, gidroolcham o'zi bor. Rullari гидролка bo'ladi, подогрев сиденья, konditsionerlari, hamma narsasi ishlab turibdi. Ha, do'stlar, 4x4 metani поколение 2015 yil. Arkalarini açıp beringami? Ha, do'stlar. Ha. Arkalari metan gazlari kuzovdan установка qilingan, qiziquvchilar bo'lsa. 2015 yil. Qarab yandaşsangiz bo'lsa, videomizni berk qo'yasiz. 90 million so'mdan gashtirib beramiz bahosini. Ana ustidan yap savdo qilib olaverasiz. Farlarini ham tuzib taxlab qo'ydilar. Qo'shib avtomarketda sotib olib qo'yildi avtomobilimiz. Kelib xarid qilaverasiz. Niva Urban 4x4, do'stlar.